Hər yoxsulda oxuşumdan maqsadım SAT və IELTS sertifikatlarını yuxarı ballarda alış və xalqara Universitet Xarmakya Uğurlan Asasında oxuşu kırış. Target International School'un Yunusabad filialinden
Masters of Energy komandası. Sabit International School'in aynen mezbon Kimçilik filiali komandası, Electrolyte komandası. Ve Target International School'in Qoraqalpog'istonning Beruniy tumanidagi ancha olis yo'llardan shu chempionatda qatnashgan degan Target Race komandasi. Hammalarga xushkelibsizlar. Bugun joylash vaqtidan ko'radi. Endi birinchi shartni shartdan tushuntiraman va hozir komandalarimiz o'rtasida, sardorlar o'rtasida qur'a tashlash bo'lgan. Ya'ni qaysi komanda birinchi o'rinda chiqadi degan. Shu qur'a tashlangan ketma-ketlik bo'yicha komanda a'zolarini chaqiraman va komanda a'zolari o'zlarini tayyorlab kelgan taqdimotlarini birma-ketin taqdimot qilishni boshlashadilar. Birinchi shart bo'yicha Target International School'ni Beruniy filialida Target Race komandasini taklif qilamiz. Olamiz. Reglamentlarni tushuntirib qo'yadigan bo'lsam, bizni taqdimot qismimiz uchun 12 daqiqa vaqt berilgan. 12 daqiqa vaqt oralig'ida o'zlarining taqdimotlarini komanda holatida tushuntirib berishlari kerak bo'ladi. Bu hamma tayyor bo'ladigan bo'lsa, qani Target Race komandasini o'z taqdimotlarini boshlashga ruxsat beramiz. Bemalol boshlasinlar. Bo'ladi. Qani qarsaklar asosida. Qoraqalpog'iston Respublikasi haqida ma'lumot beradigan bo'lsam,
Respublikası Özbekistan'ın bir bölgesi hesablanadı. Qoraqalpog'iston Respublikasining o'zining boy madaniyati va tarixi bilan ajralib turadi. Va biz Qoraqalpog'istonning yo'qolib borayotgan tarixiy obidalarni qayta tiklash maqsadida uni rivojlantirmoqchimiz va qadriyatlarni saqlab qolmoqchimiz. Bu mintaqaning shuningdek ekologik muammolar ham bor bo'lib, bu uchun bizga turizm katta yordam ko'rsatadi. Qoraqalpog'istonning Qalqara qalasi. Bu haqida ma'lumotni Haytbayev Mehrob tushuntirib beradi. Marhamat. Biruniyning shimoliy qismida joylashgan qadimiy bir qala 7-8 asrlarda bino etilgan qala bu joy. Bizdan avvalgi 3-chi, 2-chi asrlarda asrlar Orol dengizidan 200 km hozirgi Qoraqalpog'iston hududidagi istehkomlar qoldiqlaridir. Ular birinchi marotaba 1939-1940 yillarda birinchi o'rinda o'zi har doim jins chempionatni o'tkazayotgan paytimizda qurra tortiladi va qurra tortilganda qaysi komanda birinchi chiqishini aniqlab olamiz. Beruniy filiali hali endi buyuk ochilgan, yangi ochilgan filialimiz va endi faoliyat boshlagan va qisqa muddat ichida shunchalik tayyorgarlik ko'rib kelgan o'quvchilar bu tasanno aytishi bo'ladi va ustozlarga rahmat aytib qolamiz. Juda zo'r. Okay.
masasini saqlash. Xo'p, birinchi muammo bilan boshlaydigan bo'lsak, bu maosh problemasi, ya'ni buni orqasidan xodimlarning noroziligi va kechikishlar kelib chiqishi mumkin va ishlar samaradorligini pasayishi. Keyingi problemamiz, bu muammoimiz, bu xodimlarning o'zini ko'rsatishi. Buni orqasidan mahsuldorlik va ish unumdorligini pasayishi, operatsion samarasizliklarga olib kelishi mumkin. Va oxirgisi, bu uchinchi muammoimiz, bu data baza, ya'ni xodimlarni informatsiyasini saqlash uchun kerak bo'ladigan bir server desak ham bo'ladi. Yo'q, o'zimizni to'rtta asosiy maqsadimiz tanishtiradigan bo'lsak, birinchisi bu stafetlangan tizim, ya'ni xodimlarni ma'lumotini ushlab beradigan tizim. Ikkinchisi bu staff control tizim bo'lib, bu xodimlarni boshqarish tizimasi. Uchinchisi bu staff sog'liq to'plash, ya'ni xodimlarni informatsiyasini hisoblash. Management va main teacher, support teacher va operator admin.
bizdagi ikkita front developer, ikkita back end developer, ikkita web designer va ular hammasi IT menejerga murojaat qiladi. O'zimiz originalda main name'imiz 3w.edu.uz bo'ladi va biz bu yerda namuna tariqasida berib ketganmiz 3w.target.edu.uz tariqasida. Bu yerda o'zimizning kanallarimiz bor, ya'ni social mediada, ijtimoiy tarmoqlarda o'zimiz reklama qilamiz. Birinchisi bu Instagram bo'ladi. O'quvchilar 12 minut, 12 daqiqadan vaqt berilganda, sizlar yozib, o'zi 2 daqiqa, 1 daqiqa vaqtlar qolganda shuncha strategik planımız, yani roadmap'ımız 2024 yılından 2028 yılgacı bulunuyor planımız. Birincisi bu involving branches more than 50, yani 50'den kop okul merkezine yollaş ve sürmeyden tutulmuşuz. Kendisi bu web sitemizde yeni fırsatlı ve bunu boşlandırır. Kendisi bu continuous monitoring and optimization, yani davomiy monitoring ve kuşaytırır. Ki ahirgisi bu en asosimiz bu IPO, yani fond birjasiga chiqish. Xuddi Akfa kompaniyasiga o'xshatdi. Keyinchisi biz SWOT analizini qilib chiqqanmiz. SWOT trends, opportunities, weakness va strengths'dagi komponentlarni analiz qildi. Shu loyihamizdagi yaqinroq bo'lgan platforma, ya'ni Moodme platformasini biz SWOT qilib chiqqanmiz. Ya'ni trends, ularning uchli tarafi, ular 2020 yildan beri bor va ularga ko'p odam ishonadi va ularning reputatsiyasi bor. Weaknessi bu faqat educational sektorga, ya'ni o'quv sektoriga bog'lanib qolgan. Opportunities ular klientlarga har xil engagement, ya'ni kelishuvga qila oladi. Threats bu tahdidlar, ya'ni ular faqat educational sektorga bog'lanib qolgan uchun shu tahdid bo'ladi. Va biz o'zimiz qo'yamiz, ya'ni edi-hodi. Bizning uchli taraflarimiz yoda attendance scheme, ya'ni davom sxemasi va more secure, ya'ni ko'proq informatsiya o'zida jalb qila oladi. Va bizning yomon tarafimiz, biz hali startup rank bo'lganimiz uchun biz hali ommaga chiqmayapmiz. Bu opportunities bizda ancha price tag'imiz, ya'ni narximiz ancha arzon. Va sweatlarimiz biz hali fully, ya'ni to'liq qilinmayapti. Bu yerda biz jadal tariqasida ko'rsatib ketganmiz. SWOT analiziga o'xshab, Moodme ularda davomat qism yo'qotgan, bizda bor va ularda har xil feature va informatsiyalar kodimizda bor. Bu yerda GTP, ya'ni product price promotion claims, people cross physical evidence faktorlar bo'yicha Moodme'da GTP qilamiz. Bu yerda birinchi product, ular har xil texnologiya servisni ishlatadi va price ular biznesga qarab, xotin kichkinaligiga qarab, ular biznesni boshqaradi. Uchinchi bu place, ya'ni kemsi. Oxirgisi bu tamsafnom, ya'ni umumiy bozor, cheklangan bozor va o'zimiz qancha branchlar, ya'ni filiallar bilan ishlay olamiz. Shu haqida yozib chiqqanmiz. Keyingi slayd ko'rsatadigan bo'lsak, bu yerda bizani maosh, ya'ni tingimiz bu maosh, IT manager $400 for the developer, $700, $500, $400, $300 beriladi. Hop, keyingi slayd ko'rsatadigan bo'lsak, bu yerda biz qanaqa foyda ola olamiz? Ya'ni sales platforms, ya'ni ijtimoiy tarmoqlardan biz o'zimiz reklama qilib foyda olamiz. Nega aynan social media? Chunki hozirgi kunda ko'plab odamlar social ijtimoiy tarmoq ishlatgan uchun shu yo'l bilan foyda olamiz. Bu yerda targetga special offer bilan chiqqanmiz, ya'ni 50% partnership va private target system, target uchun asosiy xususiy bo'lgan sistema va target edu-hon platformasini har doim berib ishlata oladi. Shu bilan bizani slaydimiz tugadi. Xudo xohlasa bugun birinchi o'rinni olish harakatidamiz va yoqdi bo'lingizda. Agar sizlar tushuntirgan narsangizda yoki loyiha bo'yicha kim bitiramiz? Kamar nazorat kim bitiramiz? Hozir faqat taqdimotimiz qaysidir joyida tushunmagan bo'lsangiz, yoki qanaqadir savollaringiz bo'lsa, yoki qanaqa moliyaviy tomondan, qaysidir tomondan savollaringiz bo'lsa, bemalol bersangiz bo'ladi. Muhammad Rahmon taqdimot uchun
sizlarni sistemalar faqat xodimlarni boshqarishda. Lekin bu o'quv markazlariga ikkita sistema ishlatishga to'g'ri kelib qoladi. Misol uchun xodimlar uchun alohida, o'quvchilarni boshqarish alohida. Edilog, Skolart, mobillarni bozorda o'rganganlar shu sistema. Ularda ham xodimlar ham bor va o'quvchilar ham bor. Ular orasida sizlarga zaiflashib qolmaydimi? Faqat davomat bilan ustunlik bo'lmaydi davlat sistemasi. Birinchi savol. Ikkinchi savol davomat sistemasini o'rnatganda QR kodlarni bo'lish boshqa bir ustunlik qo'yiladi. Xullas, xarajat finansi. Tam bozorda umumiy hajmi bo'yicha san bo'yicha agar tahlil qilgan bo'lsangiz, qancha o'quv markaz buni ko'tara oladi? Ya'ni mavjud bo'lgan o'quv markazlarining hajmida qanchasi bu texnologik protsessni o'zida xarajat qiladi. Shuning uchun ularda o'rnatilgan desa, qo'shimcha 50 ming, 100 ming dollarlik xarajat tushadi. Buni o'sha hajmini san bo'yicha olganmisiz, hisobga olganmisiz? İkide sağ ol. Rahmet. Cevap verirsin. Birinci sorum, uşa rakabat size sizlerde fakat alırlar böyle. İkide kıyımcılık payda olurlar. Hem okuyucular hem okuyucular kurmak istiyorlar. Hem okuyucular. İkide platformu ekledi. Şimdi bir de başkan platformu da var. Bir bu, daha aktör. Bu olarak mesela
düz, fakat cevabı bir kişi yaparak olmasın, o kendilerine işbari yetişsin, yakışık olur. Yine sorular var mı? Sorular olmasa. Maydın, okuşlar asansı. Çıyor ya, kasen asansı. Target International School Tinchilik filiali Enterprise komandasını taklif qilamiz. Наши блюда с помощью таких с
системой, которую мы сами создали. Мы будем придумывать разные новые вещи, например, тематические вечера, либо для наших клиентов мы будем продавать специальные акции, а также у нас будут маркетинговые ходы, а также мы будем продавать в онлайн. Сатускриптіңіз топ деп қойғанды. Біріншісі жарнамашы, екіншісі алып орнатыш, үшіншісі тақлив етіш, төртіншісі абзалдарына ажыратып көрсетіш, бесіншісі мүжолдарына іштіркі, алтыншысы акция өкі чегірмелеріні мүжолды етіш, бетіншісі құрласы, сәкізіншісі етібар көріп шықтыш. Етіраздарын көріп шықтыш, сәкізіншісі, тоқызыншысы сұхбатын түкетіш. Target International School. Improve your self-value.